Hazır dedem uyga kelgandilar. Yo'lda ko'rmadingizmi? Kenna ham uydamilar. Ha, uydalar. Borman opajon, juda ham uyatliman. Siz opalik qildingiz, lekin men singil bo'lolmadim. Sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? O'zingizni o'zingiz bemalol his qilib yashashingiz mumkin. Lekin siz bolalarimni ammas bo'lasiz. Boshqa u bilan yashamayman, tushunyapsizmi? Yashamayman. Akamga ham indamadim. Pichoq borib suyakka qadaldi. Rizqi bo'lsa, yerda shundaymi? Dadam axir cho'rani pulni bergandilar. Bolalaringiz och. Hech narsa yegani yo'q axir. Ishlaysan, topasan. Men ham ishlayman. Kerak bo'lsa dadangdan ham boy bo'lib ketaman.